Kitob o'qish, kitobxonlikni keng targ'ib qilish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tashabbusi bilan joylarda kitob do'konlari tashkil etilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, birgina Andijon viloyatida 17 ta ana shunday ziyo maskanining faoliyati yo'lga qo'yildi. Muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. Andijon shahrining Qo'shariq dahasida bunyod etilgan kitob do'koni faoliyat boshlaganiga ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Lekin olingan ma'lumotlarga ko'ra, savdoning dastlabki 10 kunida 400 dan ortiq kitoblar sotilgan. Shu hududda joylashgan 4-chi umum ta'lim maktabining 10-sinf o'quvchisi Nasiba Madrahimova kitob o'qishni, bo'sh vaqtini aynan mana shu sevimli mashg'uloti bilan o'tkazishni yaxshi ko'radi. Men bugun Aleksandr Dyumani Graf Monte Cristo kitobini tanladim. Olmoqchi bo'ldim, ammo narxi biroz qimmatroq ekan. Albatta, keyingi safar xarid qilishga harakat qilaman. E'tirof etish joizki, Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining ko'magi yordamida ayni damda 17 ta kitob do'konining faoliyati yo'lga qo'yildi. Paxtaobod tumanida bunyod etilgan ana shunday ziyo maskani kerakli adabiyotlar bilan yetarlicha ta'minlangan. Meni 3 nafar farzandim bor. Oldin biz kitoblarni ko'proq shahardan olar edik. Paxtaobod tumanimizda kitob do'koni tashkil etildi. Shundan biz bahoyat xursandmiz. Narxlari ham nasi yaxshi, ko'nglimizdagidek. Viloyat markaziga borishga hojatimiz yo'q. Endi mana hozirda mablag'imiz ham, pulimiz ham, vaqtimiz ham tejalyapti. Ayni damda Paxtaobodning markaziy ko'chalaridan biri, Habibiy ko'chasida tadbirkor Zohidjon Kabirov tomonidan 2 qavatli kitob do'konining qurilishi jadal olib borilyapti. Joriy yilning may oyida mazkur ziyo maskani kitobxonlarga xizmat qilishni boshlaydi. Nargiza Ishonova va O'tkirbek O'zganov, yoshlar.